Keyingi misol parametrli kvadrat denglemalar i grup 1:1. Demak, masalan sharti bilan tanishamiz. K'ning qanday qiymatlarida ushbu denglama ikkita teng manfiy ildizga ega bo'ladi deb savol berilyapti. Ya'ni mana bu kvadrat denglamaning parametri bo'lgan, ya'ni uni o'zgartirib yubora oladigan k qanaqa son bo'lishi kerak ikkita ildizi teng manfiy bo'lishi uchun deb savol berilyapti. İkita ildizi teng va manfiy bo'lishi uchun avvalambor mana bu kvadrat denglama quyidagi shartlarga javob berish kerak. Birinchidan, diskriminanti 0 bo'lishi kerak. Chunki diskriminant 0 bo'lsa, ikkita o'zaro teng bo'ladi. Ikkitasi ham manfiy bo'lishi kerak deyapti. Bu shartni kiritish uchun quyidagicha ish qilamiz. Buni k ga bo'lib yuboramiz. K ga bo'lib yuborsak, x kvadrat minus k minus 7 taqsim k x plus 9 taqsim k. Nega bo'lib yubordik? Chunki v7dan foydalanishimizga qulay bo'ldi. Ya'ni bosh koeffitsenti 1 bo'ldi. Ikkita ildizi teng va manfiy ekan. Ikkita manfiy sonni ko'paytirsak, mana bu qismiga teng edi. Demak, mana bu qismi nima bo'ladi? Ikkita manfiyni o'zaro ko'paytirsak, musbat bo'ladi. Demak, mana bu musbat bo'lishi kerak. 0 dan katta bo'lishi kerak. Chunki bu ildizni ko'paytmasi kerak. Bu mana bu qismini qarama qarshisi nimani berar edi? Ikkinchi koeffitsentning qarama qarshisi ikkita ildizning yig'indisini berar edi. Ikkita ildizimiz ham manfiy, ikkita manfiy yig'indini qo'shsak yana manfiy bo'ladi. Demak, 0 dan kichik. Mana shu 3 ta shartimizni, 3 ta talabni bir vaqtda bajaradigan k'ni topishimiz kerak. Diskriminantni hisoblashni boshlaymiz. Diskriminant bizda b kvadratda boshlar edik. B mana bu ifoda b kvadrat minus 4 a c. Demak bizda a o'rnida k, c o'rnida 9 kelyapti. Bu tushunarli. Shu 0 bo'lishi kerak ekan. 9 ni qanaqa noma'lumga bo'lsak musbat chiqadi. Musbatga bo'lsak musbat chiqadi. Keyin mana bu yerda osonlashtirish mumkin. Buni ishlash shart emas, chunki yuqorida k ni musbatligini bildik. Bu sistema bo'lganligi uchun k musbat holatini olib ketsak ham bo'ladi. To'liq ishlasak ham bo'ladi, ortiqcha vaqt yo'qotmaslik uchun. K musbat bo'lganligidan demak, nimani musbatga bo'lsak manfiy bo'ladi. Albatta, surat manfiy bo'lishi kerak deb ketamiz. Sistema ichida shunday qilish mumkin. Demak, mana buni ochib chiqib hisoblaymiz. K kvadrat minus 14k plus 49 minus 36k. Bu aytyapti, k 0dan katta bo'lsin deyapti. Uchinchi shart k 7dan kichkina bo'lsin deb sharti qo'yib olganmiz. Biz qo'ygan shart shunday ekan. Demak, k kvadrat minus 50k plus 49 teng 0. Buni ishlashini v7dan ham bilishimiz mumkin. 1 bilan 49 chiqadi. Lekin mana bu shartlar ham bor. Ya'ni birinchisi aytyapti, birinchisi 1 bilan 49 chiqadi. Birinchisi diskriminant 0 bo'lishi uchun 1 bilan 49 bo'lishi kerak ekan. İkincisi aytyapti, musbat bo'lsin deyapti. Demak, ikincisi bilan birinchisidan ziddiyat yo'q. Lekin uchinchisi aytyaptiki, 7dan kichik bo'lsin deyapti. Biz boshida aytdikki, mana bu 3 ta shart barchasini bir vaqtda bajaradigan k kerak. Chunki bir vaqtda bajarmasa bu turli misollar bo'lib ketadi. Bir vaqtda bajarish kerak. Demak, hamma shart bajarish uchun 7dan kichik ham inobatga olinishi kerak. Demak, 49 degan javob olinmasa ekan, uchalasi uchun javob 1 bo'ladi. Bunday javob B javobda bor.